Avvalambor assalomu alaykum aziz LifeFood kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Yana biz bilan kanalimizda birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslar va kiyim-kechaklarning ko'pchiligi sotuvda bor. Liboslarning narxlarini Telegram tilkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telefon raqamimni va Telegram tilkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish istaklaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram tilkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Navbatdagi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, keyingi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, tortinmasdan biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat.